$15,000 to'lab El Clasico ko'rish arziydimi? Bu o'yinni stadiondan ko'rish yoshligimdan beri orzu qilgandim. Shuning uchun shu yil 25-oktyabrda bo'ladigan o'yinga bilet olishga harakat qildim. Lekin narxlar osmonda. Eng arzon bilet narxi $1000 dan boshlanadi. Yaxshiroq joydagilar esa $4-5 gacha chiqadi. Undan keyin Toshkent Ispaniya bo'ylab aviabilet olish kerak. Uni ham narxi $1-1,5 Ispaniyaga borgandan keyin faqat o'yinni emas, Madrid, Sevilla kabi boshqa shaharlarni, Portugaliya va Fransiyani ham ko'rib kelish kerak. Xullas, transport, otel, ekskursiyalar, gidlar bilan hammasi $15,000 dan ham oshib ketdi. Umidimni endi uziydiganimda $5,800 ga hammasi ichida bitta variant topdim. Unga ko'ra aviabilet, o'yinga stadion oldi qatoridan biletlar, 4-5 yulduzli mehmonxonalar, ekskursiyalar, Ispaniya, Portugaliya, Andorra va Fransiya bo'ylab lyuks